Assalomu alaykum, qadrli hamkasblar. Nasaf OKMK uchrashuvidan keyingi matbuot anjumanini birinchi qismini boshlaymiz. Unda mehmonlar bosh murabbiyi Mirjalol Qo'shoqovich Qosimov ishtirok etadilar. O'yin haqida Mirjalol aka. O'yin haqida avvalambor Nasaf g'alaba tabriklayman. Muhim o'yin edi. Biz uchun, menimcha Nasaf uchun ham nazarimda Nasaf jamoasi ligadan kelgan natija uchun harakatladi va ustidan uddaladi desa ham bo'ladi. Meki o'sha aytilgandek Nasaf jamoasi qarshi hujumda yaxshi harakatlanadi va albatta o'yinni boshida shundan foydalandi va nazarimda nima deydi natija uchun harakat qildi. Qanaqadir bosim o'tkazmadi, qarshi hujumlarda harakatlandi va albatta o'z natijasiga erishdi. Shu bilan tabriklayman buni. Bitta savol bor. Avvalambor ajoyib bir tomoshabob o'yin uchun rahmat. Biz ham nazar qildik. Mansur agentani Olmaliqda chempionlarga dog'da kamanda darajasiga olib chiqdingiz-da. Siz o'sha chempion bo'lishingiz nima yetmayapti o'zingizga? Yo bu bitta bir gap bilan ta'riflab berish qiyin. O'shaning uchun ham nima deydi? Shunaqa qarshi hujumda gol o'tkazib yuborish kerak emas. Yaratilgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalanish kerak. Endi ko'p. Endi albatta olamlar bizni muxlislik uchun o'ynaymiz. Yoqqan bo'lsa, hech bo'lmasa qanaqadir qalbimda ozgina bugun yuta olmagan bo'lsa ham xursandman. Endi Mirjalol Qo'shoqovichni agentga o'yinni men o'zim shaxsan oxiriga tomosha qilaman, hamkasi aytganmanda. Chunki oxirgi sekundda ham zarur bo'lishi mumkin agentga. Yo'q, endi aytolmanu, endi muxlislar tushgandan keyin o'yin masalan har xil vaziyatlar bo'ladi, har xil kutilmagan momentlar bo'ladi. Albatta, futbol 90 minut o'ynaladi. O'shaning uchun ham har doim shogirdlarimga ham ta'kidlayman, bu birinchidan muxlislarning ham hurmati. Avvalambor 20-yil o'ynadi-ku. Pandemiya paytida hech kim yo'q. Hech qanaqa anu bu kunlar ham o'tdi, lekin hamisha avvalambor aytaman, muxlislarga yoqish kerak. Albatta, o'z vaqtida keyin natijaga ham erishsa bo'ladi. Shu? Rahmat. Namoz. Sog' bo'ling. Surxonga qarshi bahsdan so'ng Nasaf bilan bo'ladigan uchrashuv chempion poygasining oxirgi o'yini imkoniyat bo'lishi mumkin. Albatta. Hisob kitobingizga ko'ra AKMga chempionlik poygasidan chiqdimi? Yo'q, imkoniyat bor edi. Albatta, yanada intriga qilishga bugungi o'yin masalan endi hozir u tarix qayd bo'lmaydi, lekin chempionat endi 19-chi tur o'ynadi. Hali yana 7 ta tur bor, oxirgacha yetkazib qo'yishimiz kerak. Shu penalti bilan bog'liq qarorda qo'pol xato deyish mumkinmi? Endicha hozir mana bundan gapirishim mumkin, uni ko'rib chiqish kerakda. Masalan o'sha ham ключевой moment bo'lgan bo'lishi ham mumkin, qanaqadir ruhan ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Nimaki hozir o'sha man to'g'risi endi o'girilib o'tirayotgan paytimda bo'ldi, kimni qo'liga tegganini ham bilmadim. Faqat hozir yechinish xonasiga kirganimda Oybek judayam anu endi hammasi yaxshi bo'ldi, lekin shunaqa jig'i beron bo'lyapti, qanaqa qilib deganini eshitdim. Shunda man tushundim Oybekka tegganligini, qo'liga. Endi tegdimi tegmadimi endi ularni anu nima deydi vijdoniga havola. Bo'ldi, boshqa gapim yo'q. Kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.